Akalar, bugun 2026-yil 1-iyul, hafta kuniga chorshanba, Qo'qon moshina bozoriga yetib keldik. Kimga qanaqa moshinalar kerak bo'lsa, kommentga yozinglar va kanalimizga подписаться bosib, ya'ni layk bosib, поддержка ni berib tursanglar, sizlar aytgan moshinalarni qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz. Давай, gazni bosib, kommentga yoz. Iye, charcham. Sotildimi? Sotildi. Bitta ma'lumotini yetib keting. 2019, краска si toza, benzinda 132 ming yurgan, 8800. Shokolad. Akalar, o'zimizni hamkasb, подписка bosib qo'yinglar. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Qancha sir? 15 200 ga. 204 атмосферный, 2018, qancha yurgan? Gap yo'q, 160 ming yurgan. Arzonmi yo qimmatmi? Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bu sotildimi? Qancha, aytib keting ma'lumotini. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 2020, toza, 5200 ga. Shokolad metanlari bormi? Hamma yo'g'i bor. Gap yo'q, zo'r narx. Barakasini bersin. Akalar, layk bosib qo'yinglar. Diskalar bilan Nexia 2 kelyapti. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu, aka? Sotildi. Qancha ekan, ma'lumotini aytib keting. 3100 bo'ldi, 15 300 ming yurgan. Краска lari qanaqa? Krila bilan kapoti burchagi. Shokolad narx, aka, barakasini bersin. Akalar, layk bosib kuzatishda davom etinglar. Bundan zo'rlari hali oldinda. Sotamizmi, sotildimi? Salom, ma'lumotini aytib keting, aka, uzoq. 14. Assalomu alaykum. 3,5 ga sotdik. 2014, 3500 ga baraka bo'libdi, legenda. Assalomu alaykum. Sotamizmi, sotildimi? Oldiku, egasi uni. Qancha narxini aytib ketavering. Ha, narxi 6400 bo'ldi. Bu 2018, 19 mi? 19, ha. Gap yo'q, shokolad narx. Akalar, 6400 ga 2019, mexanika, коробка, baraka bo'libdi. Assalomu alaykum, hoji aka. Sotamizmi buni? Sotamiz. Ma'lumotini aytib keting. 2010 yili. Краска lari qanaqa? Краска 30% bor. 260 ming yurgan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? Shu 4300 larga beramiz. Gazlari bor, a? Bor. Oladi, minadi. Bor. Nomeringizni ayting. 91lik. 146 06 51. Akajon, bozoringiz bersin. Akajon, sotildimi bu? Assalomu alaykum. Qancha, aka? Sir bo'lmasa aytib keting, aka. 5300 ga berdik, 17. Shokolad narx. Akalar, 5300 ga 2017, mexanika, baraka bo'libdi. Aka, bu sotamizmi? Assalomu alaykum, aka, charchamayapsiz, aka. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2009, краска пятно. 350 ming yurgan. 150 ming. Metanlari bor, a? Metani. Qancha bo'lsa berib yuborasiz, aka? Taqalgan. 3000 dan cho'tib beramiz. Nomeringizni ayting. 99lik. Aha. 885 00 95. Akalar, videoni legenda qidirib yurganlarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etamiz. Sizni sotamizmi? Qancha, aka, sir bo'lmasa, aka? Assalomu alaykum. Yili qanaqa, aka? 2009. 2009, 2500 ga baraka bo'libdi, akalar. Assalomu alaykum, aka. Sotamizmi, sotildimi, aka? Sotildi, aka. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2015, 16 ga 15, 5400 ga sotildi. Shokolad narx, aka, barakasini bersin. Matiz ishqibozlari, aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu, aka? Ayting, aka, ma'lumoti, sotamiz, aka. 2012, best. Полный краска, 2,5 incha kami bor. Nomeringizni ayting, aka. 88lik 700 788 80 28. Qachon bozoringiz bersin. Sotamizmi, aka? Sotamiz, aka. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2011. Лабо qilingan. Лабо qilingan Damas, лабо 4300 bo'lsa beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 506 00 96. Qachon bozoringiz bersin. Sotildimi bu, aka? Ma'lumotini aytib keting, aka, 09. 87-yil, aka, motor, коробка deshish yo'q, mashinada. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 1200 oldi. Nomeringizni ayting, aka. 94lik 658 99 98, aka. Akajon, bozoringiz bersin. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum, akajon. Qancha, aka, sir bo'lmasa, aka, aytib keting. 5800 ga oldik, 400 ming qaytaradigan. Yili qanaqa, aka? 21. Shokolad narx, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. Aka, sotildimi, sotamizmi? Ma'lumotini aytib keting, aka. Telefon qilishadi. 21. Aha. 10% краска si bor. Qolgan oldi orqa pechada, aka, zo'ra suyaklari, metanlari bor. Suyaklari yaxshi, metan Taqalgani yaxshi. Qancha berib yuborasiz, aka, лабо ni? Ishqibozi juda ham ko'p. Hop, 5690. Nomeringizni ayting, aka. 77lik 77. 308 30 37. 30 37. Gap yo'q, akajon. Assalomu alaykum. Sotamizmi, aka? Bog'a, yaxshimisiz? Ha, sen puliga to'g'ri kelmadi, aka. Sotadigan bo'lsangiz, narxini aytib keting, aka. Aka, 8000 ga bermadik, aka. Yili 18, 19. Yili 20, aka, yevro. Bir круг dan oshiq yurgan. Краска tozami, aka? Краска shu bitta anaqasi bor, xolos. Karnizda. Ha, Ha, karniz kirmaydi. o'zi краска si bor, aka. 127 ming halol пробег. Nomeringizni ayting, aka. 77lik 323 94 95. Akajon, bozoringiz bersin. Gap yo'q, aka. Akajon, assalomu alaykum. Sotamizmi, aka? Ma'lumotini aytib keting, aka, buni. Forland, 2007 yil, Mercedes 111 motorda. Xo'p, chiqimi yo'q, ishga tayyor, 7,5 ming kami bor. Nomeringizni ayting, aka. 50 002 21 22. Akajon, bozoringiz bersin. To'xtang endi, assalomu alaykum. Sotildimi bu, aka? Ha, sotildi. Ma'lumotini yetib keting, aka, Nexia. 3200 Nexia 2, 2009. 2009, краска lari qanaqa? Toza. Shokolad narxi, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Ha, sotildi, aka. Ma'lumotini yetib keting, aka. Bugun faqat Cobalt sotilyapti. 2021, 9650 ga. 73 ming yurgan, toza. Gap yo'q, shokolad narxi, aka, barakasini bersin. Ma'lumotini yeting, aka. 99. Родной, kamchiligi yo'q. Qancha beraverasiz, aka? 2,5 ming berib. Nomeringizni yeting. 33 111 77 07. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qanchaga, aka? Sir bo'lmasa. 507 bo'ldi. 2013 mi bu? 2015. Родной краска? Краска jicha bor. Gap yo'q. Bugun легенда bo'ldi sotilish bo'yicha Cobalt, aka. Faqat Cobalt sotilyapti. Assalomu alaykum. Ma'lumotini yetib keting, aka. 2018, 71 dan qaytdi, bermadi 70. Nomeringizni yetib keting. Nomerni aytib yuboring, telefon. 95lik 023 0040. Akajon, bozoringiz bersin. Sotildimi, sotamizmi? Ma'lumotini yetib keting, aka. Assalomu alaykum. 2001-yil, 20 millionga beraveradi. Nomeringizni yetib keting. 94lik 200 05 70. Akajon, bozoringiz bersin. Charchamayapsizmi, aka? Sotildimi, sotamizmi? Yo'q, sotamiz, aka. Ma'lumotini yeting, aka. 2006-yil, 11,5 ming deyapmiz, o'tib beramiz. Nomeringizni yetib keting, aka. 98lik 100 239. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, ulgurib qolamiz. Tayyor pul topar mashina. Assalomu alaykum, akajon, charchamayapsizmi? Ma'lumotini yeting, aka. 2009-yil Honda Starex, 126 motorda, 572 ming yurgan. Qancha bo'lsa berib yuboramiz, aka? 10 ming so'rayapmiz, aka. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib Nomeringizni beraman. yeting, aka. 97lik 557 90 20. Akalar, bu videoni uzoq yo'lga qatnaydigan akalarga jo'natamiz. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qancha, aka, sir bo'lmasa? Yili qanaqa, ma'lumot? 18, aka. 2018, avtomat коробка. Shokolad narx, aka. Barakasi bersin. Aka, charchamayapsiz, aka. Assalomu alaykum. Qancha sotildi, aka? Ma'lumotini yetib keting. 4200 ga olindi, aka, 181. Yili necha, aka? 18. Shokolad narx, aka, barakasini bersin. Assalomu alaykum, charcha. Qancha, assalomu alaykum. 4200 ga. Ma'lumot qanaqa? Katta motor. Katta motor? Yili necha buni? 16 Shokolad narx, aka, barakasini bersin. Akalar, avtomat коробка 4200 ga baraka bo'libdi, 2013. Charchamaysiz. Sotildimi bu, sotamiz? Qancha, aka, sir bo'lmasa? 3300 ga Lacetti Gentra qilinganmi? Akalar, 3300 ga sotilibdi Matiz puliga. Sotildimi bu, sotamizmi, aka? Sotamiz, aka. Ma'lumotini ayting, avtomat коробка. Avtomat коробка, 25-yil, замена kuzov. Propan gazlari bor, dokumentida muammosi Arzon yo'q. narxi bering, aka. Obunachilar maza qilsin. 9200. Nomeringizni ayting. 77lik 741 66 77. Akalar, 9200 ga 2025, ulgurib qolinglar, aka. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Yetib keting, aka, ma'lumotini. 3200 ga sotildi, aka. Yili qanaqa, aka? 2001. Краска lari Пятно lar bor. Пятно si bor bitta. Shokolad narxi, aka, barakasi bersin. Ma'lumotini yetib keting. 2022. Qancha baraka bo'ldi, aka? 4800 ga. Реально. 77 ming. Gap yo'q, shokolad narxi. Akalar, 4800 ga 2022 sotilibdi. Arzonmi yo qimmatmi? Kommentda izoh qoldiring. Cobalt Midnight so'raganlar uchun, akajon, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Aka, ma'lumotini ayting buni, aka. 36 ming yurgan. Qimmat чехол полик ni. Hamma yo'g'i bor. Yumshoq balonlarga. Minishga tayyor. Start stop hamma yo'q qilingan. Qancha berib yuborasiz, aka? Uzoq yaqindan kuzatishadi, aka. 11 900 ga beramiz, beradiganimiz. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 160 95 11. Akalar, mashinani istarasi ham bor ekan, ulgurib qolinglar, minishga tayyor, ya'ni olib sarflanmaydigan mashina. Aytgancha, kanalga obuna bo'lib, layk bosib kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum, aka. Sotildimi bu? Sotildi. Ma'lumotini yetib keting. 2018, 158 ming yurgan. Qancha? Краска top toza, 82 ga sotdik. Shokolad narxi, aka, barakasini bersin. Akalar, bugun Cobalt sotilish bo'yicha rekord darajaga chiqdi, faqat Cobalt baraka bo'lyapti. Akalar, 21 800 ga sizlar uchun 2024-yilda ishlab chiqarilgan BYD Champion topib qo'ydim. Ya'ni mashinamiz holati juda ham zo'r holatda. Atigi 27 ming masofani bosib o'tgan. Torpedo, обшивка larda umuman qirilgan, silgan joylari yo'q. Ya'ni olasiz, minasiz, кожа lari матовый holatda, do'stlar. Mashinamizda тонировка ruxsatlari bor, do'stlar. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Ya'ni mashinamizda bir 3 ta 4 ta пятно chalari bor, do'stlar. Любой ustalarga ko'rsatib tekshirtirib olasizlar. Akamizni nomerlarini pastda qoldiramiz, ya'ni egalarining nomerlarini telefon qilib bemalol hamma ma'lumotlarni so'rab baraka qilishamiz. Baraka qilishga shoshilamiz, do'stlar. Ma'lumotini aytib keting, aka, charchamayapsizmi? 67 ga sotildi, aka. Qanaqa? 2019. Avtomat коробка, 220 ming yurgan, 6700 ga. Zo'r narx, aka, barakasini bersin. Akalar, 6700 ga avtomat коробка sotilibdi. Aka, to'xtang endi, sotildimi bu? Ma'lumotini aytib keting, aka. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. Qancha? 22 ga 23. Qancha, aka? 9875 dollarga bo'ldi. 63 ming yurgan. 63 ming yurgan, toza, hamma yo'g'i bor. Shokolad narx, aka, barakasini bersin. Charchamabdi. Sotildimi bu, sotamizmi? Sotib yubordik, aka. Qancha, aka, sir bo'lmasa, ma'lumotini aytib keting. 9000 yurgan, 25 toza. Oltinchi pozitsiya bu? Bor, oltinchi pozitsiya. Qanchaga baraka bo'ldi? 14 052. Ishkalar narxi, akalar, olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Akalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sotildimi, sotamiz? Assalomu alaykum, aka. Sotamiz. Ma'lumotini aytib keting, aka. 2025, краска si toza, 11 Yangi ming chiqqan yurgan. Ramazon ekanda. Ha, kombi, polvan o'zim nomimizda. Qancha berib yuborasiz, aka? Uzoq yaqindan kuzatishadi, aka. 7000ga beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 90 055 0507. Akajon, bozoringiz bersin. Xo'p, aka. Akajon, assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi? Yo'q, sotamiz. Ma'lumotini ayting, aka, chiroyli nomerlar. 23, 67 000 yurgan. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? Premier pozitsiya ekan, a? Ha, 15 700ga beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 91lik 156 25 50. Akajon, bozoringiz bersin. Akajon, sotamizmi buni? Assalomu alaykum. Salom. Sotamizmi, aka? Sotamiz. Ma'lumotini ayting. 2014 yil Changan, narxi 7000. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 707 70 02. Metan, propan gazlari Bor, bormi, aka? Benzin, gaz. Ishkalar narxi, aka. Ma'lumotini aytib keting, aka. 10-yil, aka. Краска lari qanaqa? Краска toza. Metanlari bor. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? Ikki круг dan oshiq yuribdi. Qanday ikki круг? 200 ming-ku, ikki круг. 3200 qilishdi. Nomeringizni ayting, aka. 91 699 37 00. 3200 ustiga yuldumalasa berib yuborasiz, aka. Kelishamiz. Gap yo'q, akajon. Assalomu alaykum. Charchamasdan, aka. Sotildimi, aka? Ma'lumotini aytib keting, aka. Uzoq yaqindan kuzatuvchi. 2013, 30% краска. Qancha bir aka? Xo'sh, 5,5. Gap yo'q, ishkalar narxi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin, akalar. 5500 ga sotilibdi.